Passiv yaxshidan aktiv yaxshiga. Abdori Mustafa İslam oğlu. 1. bab 3. qism. Tunji nazil bo'lgan oyatlarning aktiv inson engini barpo qilishi. Cümleler ikkiga bo'lindi. Birinchi xabar jumlasi passiv jumla. İkinci barpo qilish, yaratish jumlasi aktiv jumla. 23 yil davom qiladigan Qur'on vahiyining nazil bo'lishi aktiv bir jumla bilan boshlangan edi. O'qu deb amr qilguvchi Allah bu amrni topshirib olguvchi Rasululloh bo'lib, qiladigan ish o'qish edi. Bir narsa kam qolgan edi. Ya'ni o'qiydigan narsa. O'qu, ammo nimani o'qu? Cümlenin ikkinchi to'ldirg'uchisi yo'q. Mana bu xil ahvolda kuchga ega bo'ladigan arabchining bir grammatikalik qoidasi bor. Qo'sh to'ldirg'uchilik fe'llarda ikkinchi to'ldirg'uchi bayon qilinmagan bo'lsa, bu hamma narsa ma'nosini bildirdi. Nimani o'qiyman? Hamma narsani o'qu. O'qish ikki xil bo'ladi. Birinchisi aktiv o'qish, ikkinchisi passiv o'qish. O'qu amri bir aktiv o'qish amri. Rasulullohga passiv o'qishdan aktiv o'qishga o't amri edi bu. Shunga bu amr qisqagina bir bo'limda ikki qatim keladi. Bu hargizmi ikki amrning o'xshash ekanligini bildirmaydi. Baştaki o'quv amrida kimning nomidan o'qiydiganligi o'rgatilmoqda. Yaratgan Rabbingning ismi bilan o'qu. Keyinkisida ismi bilan o'qigan Rabbining kimligi o'rgatilmoqda. Sening Rabbing cheksiz karam egisidir. Passiv o'qish o'qiyotgan narsa oldida jismiga, shay'iga aylanish bo'lib, shay'iga aylangan kitobxon o'qiganni qimmatga aylantıra olmaydi. Aktiv o'qish, o'qiyotgan narsa oldida uning egisi bo'lish bo'lib, ega, belgilugichi bo'lgan holda o'qigan kishi. O'qiganlardan qimmat yaratadi. Bilim yaratilmagan bo'lsa, u iste'mol qilinyotidi. Tugitilyotidi deganlik bo'ladi. Passiv o'qigan kishi o'qigan tekstini passiv, o'lik holga keltirdi. Aktiv holda o'qigan kishi o'qigan tekstini aktiv, tirik holga keltirdi. Aktiv o'qishda o'qish ikki ega orasida dialog qurish bo'lib, bundaq o'qishda o'qiyotgan kishi bilan o'qing'uvchi orasidagi munosabat shoir bilan ko'ngil orasidagi munosabatga aylanadi. Yığlay quloq salg'in ko'ngil. Quloq salay yig'lig'in ko'ngil. Kel birga kuyayli, yana sen bilan birga ko'ngil. Aktiv o'qishda bir tarafdan sen o'qiysan, yana bir tarafdan o'qiyotgan narsa tarafidan o'qilasan. U seni o'qiydi. Sen so'rsang, u javob berdi. U so'rsa, sen javob bersan. U sana nazil bo'ladi, sen uningga nazil bo'lasan. U sening kalimang bo'ladi, sen uning kalimasi bo'lasan. Aktiv o'qishda o'qidim deyolmaysiz. O'qidim deganlik, tugatdim deganlik bo'ladi. Aktiv o'qishda o'qib tugatolmaysiz, oxirlashtira olmaysiz. Chunki tugatish uchun o'qimaysiz. Faqat siz oxirlashtirsangiz, u oxirlashidi, tugidi deganlik, tugidim deganlik bo'ladi. Buni obdan bilasiz. Shunga uning aksicha qimmat yaratish uchun o'qiysiz. Shunga doim o'qiysiz, uzluksiz o'qiysiz. Aktiv o'qish, o'qiganni tugatish emas, aksicha qimmat yaratishdir. Buni tushunasiz. Muzammil surasining aktiv yaxshini barpo qilishi. Sura ya, ya'ni ay nidosi bilan boshlanadi.
nida cümlesi qurğuchi cümle bulup, yani pasif emas, aktiv cümle. Sen ey deb xitap qilingan kim? Kim o'qivatgan bo'lsa, u. Bu nidaning muhatabi vahini tunji o'qigan Hazrati Rasululloh edi. Onunğa tur da'vatatdi vahiy. Kechining bir vaqtida. Alamlarga rahmat bo'lganni kechida uyg'otib nima qilatdi? Uyquni qandoq tizginlashni o'rgatadi. Chunki kechisini yaxshi idora qila olmagan kishi kunduzini idora qila olmaydi. Uyqusining tizginidan qutula olmagan kishi vahining tizginiga o'zini topshira olmaydi. Kunduzining mujohidi bo'lish, kechining obidi bo'lish orqali vujudga chiqadi. Muzzammil surasida bosh qismida yer olgan 11 oyatda dal 11 buyruq fe'li bor. Tur, azayt, ashur, o'zlashtirgan holda o'qu, Rabbingning ismini yod et, o'zingni Allohga ata, Rabbingni homiy qil, ularning deganlariga sabr qil. Güzel bir hicret bilen hicret qil. Yani ularni chirayliqcha tark et. Yalğanğa chiqarganlarni manga havola qil. Ularga bir az mühlet ber. Buyruq yağmuri desakmi bo'ladi. Her emir paspaldın avangard halga o'tishga chaqiriq. Her emir zamanның başqurishidagi narsa bo'lishdan zamanның egisi bo'lishga bir da'vat edi. Muttassir surasining aktiv yaxshini barpo qilishi. Muttassir surasi Muzammil surasiga o'xshash amr yomg'iri bilan boshlanadi. Dastlabki 7 oyatda dal 7 buyruq fe'li bor. Tur va ogohlantir. Rabbingni ulug'la. Kiyimingni pokiz tut. Yomonliklardan yiroq tur. Yaxshilik qilishni jahondarchilikqa aylantirib olma. Ya'ni ko'p elish niyatida berma. Rabbing uchun sabr qil. Har buyruq pasiflikdan avangardlikqa bir chaqiriq. Sura ya, yani ey nidası bilan boshlanadi va orqasidan qum, yani tur buyruqi keladi. Tur va ogohlantir. Bu faqat aktiv bo'l amri bo'lib qolmasdan aktiv qil buyruqi edi. Bu faqat ogohlantir buyruqi bo'lib qolmay, uyg'ot amri edi. Bu faqat harakatga o't amri bo'lib qolmasdan harakatga keltir buyruq edi. Bu buyruqni olgan Rasululloh buyruqni ado qilish uchun o'rnidan turgan va yaxshilikni o'rnidan turg'izish uchun g'ayrat qilishga boshlagan edi. Mana shuningdan boshlab hamma ish o'zgardi. U kungacha Qurayshning eng ishonchlik, eng aqlliq, eng tinchlik parvar kishisi birdilla yolg'onchi, sarang, xotirjamlikni buzg'uchi va tong'uchi, ya'ni dinidan bo'lib qolgan edi. Risolatdan burungi hayotida uningga putlashib qilishni xiyolmi qilib baxmaganlar, u aktiv yaxshilardan bo'lgan kundan tortib, uni ko'zdan yo'qotish uchun o'chratib turdi. Nima uchun? Sababi nihoyatda aniq. Vahiy pasif yaxshini aktiv yaxshiga aylantirgan edi. Yotgan yaxshini o'rnidan turg'izib, ko'chaga chiqib, haqni so'zlatkizgan edi. Nuri o'ziga yetmayotgan chiroqqa bitmas tugamas bir energiya berib, uni butun insoniyatga mash'al bo'lgan kuchli chiroq holiga keltirgan edi. Fatiha surasining aktiv yaxshi barpo qilish.
Fatihaning yerimi hamdu sana, yerimi dua. Dua qismi bizni to'g'ri yo'lga boshlag'in duosi bilan boshlaydi. Bu hidoyat talab edi. Pasib bo'lganlar talab qilmaydi. Talab qiluvchilar harakatga o'tganlar bo'lib, Qur'on bu duoni o'gitish orqali mo'min muhotabiga mundaq deydi. Harakatga o't amdi. Hidoyat Allohdan deb o'ltirib, hidoyat kutib, dod besib ketgan aqliga bir ogohlantirish edi bu. Hidoyat Allohdan, talab qilish sendan ogohlantirish edi. Talab qilmaganlarga hidoyat yo'q. Undaqda hidoyat pasiblarning emas, aktivlarning haqqi. Hidoyat ilohiy yetakchilik deganlik bo'ladi. Yetakchilik yo'l ko'rsatish bo'lib, yo'lovchi bo'lmaganlarga yo'l ko'rsatilmaydi. Yo'lovchi yo'lga chiqadi, yo'lovchi bo'lish aktiv bo'lganlik bo'ladi. Fatiha surasi Qur'onning kirish so'zi. Hayot yo'lovchisi bo'lgan insonning yo'lini ochadi. Fatiha yo'l ko'rsatgan inson, aktiv inson bo'lib, yo'lga chiqmagan pasib kishiga Fatiha bir narsa demaydi. Dastlab nazil bo'lgan 4 sura asosida vahiyning aktiv yaxshini qandoq barpo qilganligining o'rnikini ko'rsatdik. Agar imkonimiz bo'lgan bo'lsa, 114 suraning hammasining aktiv yaxshini barpo qilganligini ko'rsatib o'tdik. Ay, ilm talibi, aktiv yaxshi bo'lmoqchi bo'lsang, bu o'rnaklarga qara. Qolganini sen tasavvur qil. Shuni yaxshi bilginki, vahiy pasib yaxshilarni aktiv yaxshilardan qilish uchun nazil qilingan. U vahiyning amrlaridan birisi. Yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sish buyruqi. Al-amr bil ma'ruf buyruqi aktiv yaxshi bo'l amridir. Kunimizda yutuq farz holiga tushib qolgan bir ibodat bor. Al-amr bil ma'ruf va nahi anil munkar. Bu ma'ruf bo'lganga buyurish, munkar bo'lganni to'sish ma'nosini bildirdi. Bu yerdagi amr jumladagi o'rniga qarab, ba'zida taklif va tavsiyani, nahi jumladagi o'rniga qarab, oldini elish va o'zini tortish ma'nosini bildirdi. Buningga asosan al-amr bil ma'ruf va nahi anil munkarning ma'nosi yaxshilikni tavsiya qilish, yomonlikdan to'sish va uningdan saqlash bo'ladi. Ma'ruf o'rtaq qabul qilingan haqiqatlar deganlik bo'ladi. Bu insoniyatning barliq zamon va makonlardagi o'rtaq haqiqatlarni o'z ichiga oladi. Bu to'g'rilar hech qanday zamon va makonga oid bo'lmayli qolmasdan, hech qanday milliy, diniy, ijtimoiy, madaniy sinf yoki guruhining meli emas, balki insoniyatning o'rtaq va o'zgarmas qadriyati. Munkar hammaga ma'lum bo'lgan xatoliklar deganlik bo'ladi. Ma'rufning ziddi. Insoniyatning barliq zamon va makonlardagi o'rtaq xatoliklarni o'z ichiga oladi. O'rtaq to'g'rilarni tavsiya qilish, o'rtaq xatoliklardan saqlab qilish, har mu'minning imkoniyatiga mos holda qilish zarur bo'lgan bir ibodat. Qur'on yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sashni 8 qatim takrorlaydi. Yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sish, pasib yaxshi bo'lma, aktiv yaxshi bo'l degan ma'noni bildirdi. Chunki yaxshi bo'lish ayrim, yaxshilikni ko'paytirish uchun tirishchanlik ko'zitish ayrim bo'lib, bir-biriga o'xshamaydi. Eski bo'lmaslik ayrim, yomonlikni azaytish uchun tirishish ayrim. Yaxshi bo'lish bilanla qanoatlanib, yaxshilikni ko'paytmaslik
Yamanlardan bolmaslık bilalli kupayılınıp, yamanlıkның yamrap ketişinin aldını almaslık, pasıp yaxşı boluştur. Vahiy, mühmin və ayallarını bir-birlərinin dostu deb jakarlaydı. Buningdagi maqsad iman mühminlar orasida alayida bir do'stlik beg'i shakllantirdi. Bu do'stlikning ifodasi mazkur oyatga asosan yaxshilikqa buyurib, yomon ishlardan to'sidi. Bu vazifa mühminning ham inson, ham islom qarindoshlariga qarta ado qilishi zarur bo'lgan bir vazifa. Agar bu inson qarindoshlik uchun qilingan bo'lsa, da'vat. Iymon qarindoshlik uchun qilingan bo'lsa, amr bil ma'ruf deyiladi. Yaxshilikni umumlashtirib, o'rtaq yaxshi holatiga keltirish, uning o'rnini ishg'ol qilib olgan yomonlikni karantinga olganlik bo'ladi. Chunki yomonlik jamiyat va shaxsni ichidan yeb tugitadigan ma'naviy kasallik. Bu vazifa yaxshilikni ko'paytiradigan holga keltirdi. Yomonlik qisir bo'ladi. Amr bil ma'ruf mas'uliyati ang turg'izish mas'uliyatining tabiiy bir parchasi. Kunimizda mu'minning bu mas'uliyatini ado qilmaslikqa hech qanday o'zirisi yo'q. Chunki nashr afkor texnikasi bilan birga uchur aloqa texnikasi yaratgan imkoniyatlar yomonlikning, xatoning, nacharning yeyilishiga fursat yaratib bergandek, to'g'ri va go'zalning umumlashishiga imkon yaratib bermoqda. Rasululloh bu ilohiy amrning qandoq amaliylashtiradiganligini mundaq bayon qilgan. Sizlardan biringlar bir yomonlikni ko'rganda uni qo'li bilan to'ssin. Uningga qodir bo'lolmasa, tili bilan to'ssin. Uningga qodir bo'lolmasa, qalbida norozi bo'lsin. Mana bu mu'minning eng ojiz ifodasi. Al-amr bil ma'ruf amri tarafdor bo'lish amri. Chunki yaxshilik va yomonlik masalasida betaraf turg'ili bo'lmaydi. Bu masalalarda betaraf bo'lg'ichi bir taraf bo'ladi, ya'ni ziyon tortadi. Har qandaq bir joy, har qandaq bir zamonning Namrodi, davrning Ibrohimi uchun gulxon yoqqan bo'lsa, qalg'ach yoki yilon rolidan birini o'ynash muqarrar bo'ladi. Qalg'ach tumshqi bilan suv to'shiydi, yilon gulxonni yalqillatish uchun puylaydi. Qalg'ashdan kutilayotgan Namrudning o'tini o'chirish emas. Buni ummu bilganligi uchun javobim aniq. Sepim ma'lum bo'lsin. Aktiv yaxshi bo'lish, yaxshilik sepida va qo'lidan kelganni ado qilishdir. Undaqda aktiv yaxshilarni passiv yaxshilardan qandoq ayiramiz? Aktiv yaxshining alayliklari nimalar? Әмді bu savollarning javobiga o'taylik. Davomı бар.